asıl böyle bu kadimgi miloddan avvalgi 5-4 asırlarda bunyod etilgan qal'a hisoblanadi. Bu yerda xonliklar, amirliklar, ligimizdagi so'nggi hukmdor Amir Said Olimxon ham mana shu qasrdan qo'nim topganlar. Amir Said Olimxon Buxoro amirligining oxirgi taxt xonasi bo'lib, bu yerda Amir chet eldan kelgan mehmonlar bilan uchrashgan va ko'rib turganimiz bu Amir Olimxonning taxt turar joylar bo'lgan va bu yerdan turib aholi bilan salomlashishgan. Mana bu rasmda ko'rib turganlarimiz Amir Said Olimxonning rasmlari bo'lib, bu yerda Amir Said Olimxonga sovg'a sifatida keltirilgan buyumlarni ko'rishimiz mumkin.